Diqqat, dollar borlarga tezkor xabar. O'zbekistonda 24-iyun dushanba kuni dollar. Bunaqasi bo'lmagan. Barcha dollar yig'ib qo'yganlar videoni oxirigacha ko'ring. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarining o'zbek so'miga nisbatan 24-iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 14.63 so'mga pastlab 12.625 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.34 so'mga pastlab 146.62 tiyin bo'ldi.